Degan murosasiz jangda ATF kamarini himoya qiluvchi sportchi, ko'plab turnirlar g'olib va sovrindori, MMA hamda qo'l jangi bo'yicha ko'plab turnirlar ishtirokchisi, ATF Championship kamari sohibi, O'zbekiston Farg'ona viloyati Oltiariqdan Shukurjon Barzat Abdurahimov. Весом все норма, vazn bo'yicha umuman muammolar yo'q. Ertaga bo'lib o'tadigan asosiy jang ishtirokchilari, главный бой.